Endi qabr azobini inkor qilishlikdan boshlagan hizbiylar to'g'risida. Nima deb o'ylaysiz? Nima uchun qabr azobi haqida darrov bu gapni boshlashgan? Kerakmidi ularga? Bular siyosiy o'yinni o'ynagan bu joyda. Nimaga? Chunki ularni bosh mavzusi nima edi? Xilofat edi. Masalan, la ilaha illallohdan keyin Muhammad Rasulullohdan ham oldin ba'zilari. Ba'zilari keyin aytadi. Xilofatni o'rnatish kerak deydi. Iymonni rukunlardan sanashadi. Xilofat, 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 xilofat. Uxlasa ham xilofat, tursa ham xilofat deyaveradi. Tagini surishtirsangiz, o'zi xohlayotgan bo'ladi uni. Shariat bo'yicha gap tashlasanmi bo'pti, shariat bo'yicha desangiz qochadi, shariat kerak emas ularga. Maqsadli ish bu. Xilofat, xilofat, xilofat. To'satdan bir kishi so'rab qolishi mumkin. Sahih hadis bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilarki, kishi dunyodan o'tgandan keyin Munkar va Nakir ismli farishta kirib keladi o'lgan odamning oldiga. Uni o'tqizadi qabrda, va undan so'raydi. Mar robbuk deydi. Robbing kim deydi? Robbim Alloh desa, ikkinchi savol nima? Va ma dinuk deydi. Dining nima deydi? Dinim Islom desa, uchinchi savol bu kishi kim deydi? Har rivoyati bor. Payg'ambar alayhissalomni ko'rsatdi, bu kishi kim deydi yoki payg'ambaring kim deydi? Muhammad alayhissalomni tanigan odam bo'ldi, qutuladi. To'g'rimi? Xizibni xalifa, xilofat, xalifa, xilofat deyotganlariga oddiy odam savol berish ehtimoli bor. Nimaga? Nimaga qabrda men xalifatuk demayapti? Xalifang kim deb so'rash kerak. Sizlar shu qadar ko'p gapiryapsizlarki, İmanning rukunlari sırasida gapiryapsizlar. Xalifan kim degan savol yo'q-ku qabrda. Degan savol bo'lgan. Bo'lish ehtimolini bular bilgan. Shuning uchun birinchi o'rinda qabr haqidagi masalaga shubha uyg'otib qo'yishgan. Qani xalifang? Demayapti-ku sizlar xalifani hamma narsadan ustun qo'yyapsizlar. Xalifa masalaning eng birinchi rukuni deyapsizlar. Ha? Ha. Hatto payg'ambar alayhissalom dunyodan o'tdilar, 3 kungacha xilofatda saylamaguncha ko'milmadilar. Dafn qilinmadilar deysizlar. Xo'p, nimaga qabrda so'ramayapti desa, ha hadis ohot. Shu bilan qutulmoqchi ular. Oldindan savolni ehtimolini bilib, bu taktikani qilishgan. Ha, bunga o'xshagan mutazilalar zonni subut orqali ko'p narsalarni inkor qilishgan, aqliga to'g'ri kelmaydi, mantiqqa to'g'ri kelmaydi qilishib. Lekin tagidagi urg'u siyosat qabrga, mezon haqida qadar haqida mutazilalarda bir qancha gap bor. Nimaga ularga urg'u berishmagan? Qabrga urg'u berishdi biznikilar. Qo'shtirno ichidagi bizni mujtahidi tumtaraqlarimiz. Nimaga? Chunki qabrda xalifang kim degan savol yo'q deydi oddiy odam. U Qur'onni bilmaydi bechora. Siyosiy qurbon bo'lib 20 yil umrini isrof qilayotgan bola bilmaydi nima haqida gap ketayotganini. To'satdan so'rab qolishi mumkin. Xalifa, xalifa deyapsizlar. Qabrda ham xalifang kim deb so'raydimi? Ha soraydi. Qani? Ha soramas ekan. Nimaga? Chunki bu ohat hadis. Shunaqa urg'u berishdi. Işte.